Yemga berishadimi, o'tga tashlashadimi, qanaqa уровень da boqishsa, уровень ga tushaveradi ekan. Telefon qilishaveradi, заказ qilishaveradi. Mana shu qo'rada qanday tursa, o'shanday boradi uylariga. 70 dan kam emas, mayda emas. Telefonda ham bor narsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana shundoq qo'y qo'chqorlar ishqibozlari hamda bizni muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz, birodarlarimiz. Bugungi съёмка mizni, Xudo xolasa, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha Optimchilar qishlog'i, mashhur qishloq, arzonchilar qishlog'i, Saroy qishlog'ida mana shunaqa легенда qo'zilarda, qo'chqorlarda olib kelayotgan do'stimiz, Xudo xolasa, Furqatjonni oldilariga tashrif buyurdik. Ozodbek, Qalaysiz? Sog'lik yaxshimi? Masangiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Allohga shukur. Anchadan beri kanalda kamnamo bo'lib qoldik. Avval o'zimiz aybimiz bilan. Endi, Xudo xolasa, bundan bog'iga birgalikda ishlashda davom etamiz. Bo'ldi, Xudo xolasa, bundan bag'iga kunora ko'rinib turamiz kanalimizda. Inshaalloh, Qo'llab-quvvatlab, laykni bosib turishaversa, Xudo xolasa, qilar ishimiz shu. Har kunda ko'rinaveramiz, Xudo xolasa. Inshaalloh, inshaalloh. Narxlarni yengil qilamiz. Narxlarni yengil qilib, shu obunachilarni qalbidan chuqur joy egallaymiz, Xudo xolasa. Ey gap. Qo'zlarni ham o'sha номер один lardan olib kelamiz. Номер один laridan. Gap yo'q. Akalar, ukalar, Xudo xolasa, video съёмка mizni oxirigacha kuzatib borasizlar. Chiroyli narxlar, Xudo xolasa, mana shunaqa laykni bosib qo'llab-quvvatlaydigan qo'y qo'chqorlarni sizlarga namoyish qilib boraveramiz. Demak, do'stim, bugunga necha partiya chiqazamiz? Xudo xolasa, bugunga 4 partiya qo'yamiz. 4 partiya. Inshaalloh. 4 partiya. Birinchi partiyamizga soni nechta chiqdi? Birinchi partiyamizda soni 15 bosh. 15 bosh. Hammasi qo'chqor. Mashalloh. Hammasi qo'chqor variantlaridan 15 bosh chiqib kelishdi. Bularning yosh oyligi qanaqa? Bularning yosh oyligi 6 oylikdan oldiga boshlayapti-da. Ey gap yo'q. Xudo yirik to'qliga o'tgan variantlari bemalol yemga berishadimi, o'tga tashlashadimi, qanaqa уровень da boqishsa, уровень ga tushaveradigan variant. Ko'radigan variantlardan, Xudo xohlasa. Bularni yedishtirari sinovdan o'tdimi? Yedishsa, Xudo xohlasa, sinovdan o'tdi. Quruq xashak yeb turibdi. Quruq xashak. Ha, o'tdan Ama tozalab tashlab. Mana tozalaganini qaranglar. Bu endi ko'rsa, mana shu yerda bu burchagida burchakda bor qolib ekan. ketibdi mana. Mana. Ey Quruq gap xashak yo'q. turishyapti. Xudo xohlasa, ishtahasi zo'r. Ishtahalari zo'r. Xonadonlarga yetib borgandan keyin garantiya sinovlari bor, ha? Bir hafta sinov olishaveradi yana. Bir hafta. Yemasa, ichmasa o'zimizga tan. Ey gap. Bitta oyog'ini sindirib qo'ysa, o'ldirayotgan bo'lsa, o'zlariga tan. Ha, demak, tushunadi. Yeb icharga garantiyasini beramiz. Yedishtilari sog'liklariga, Xudo xolasa, garantiya sinovlari bor. Bir hafta xonadonlarga yetib borgandan keyin bemalol sinov olaverasizlar, akalarim. Xudo xolasa, bularni kelishib qolinsa, доставка si qaygacha bo'ladi, jo'ra? Доставка si Samarqandgacha bor bular. Samarqandgacha yetib boraveradi, ha? Aha, Samarqandgacha доставка sini qilib, Xudo xohlasa, chiqarib beramiz. Mashalloh. Uzoqda olayotgan akalar ko'plar o'ylanib qolishyapti. Uka, begacha hali sog'lom yetib keladim, uzoq yo'l, boshqa, o'sha заказ qilgan ham o'ylanib qolyapmiz deyishyapti. Bemalol telefon qilishaveradi, заказ qilishaveradi. Mana shu qo'rada qanday tursa, o'shanday boradi uylarigacha. O'shanday. Sababi mashinalarimiz o'zi tayinlangan, o'sha maxsus qo'y tashigan tayinlangan, o'sha дымоход da hamma yeri qo'yilgan. Ey gap. Bemalol telefon qilishaveradi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Uzoqdagi aka ukalarimiz ham, Xudo xohlasa, mana shunaqa yurak bo'ladi. Qaranglar, mana uni. Mashalloh. Ular bo'ybasi nechi chiqdi? Ular bo'ybasini o'lchaganimiz yo'q. O'lchaganimiz yo'q. 70 dan mana o'zingiz tepasi tursa kam emas birortasi. Ustida bo'lsa ustida. Ustida bo'lsa ustida. Ha, endi bu qo'ziga yangicha qonun chiqarish kerak, uni metrlab boshqa qilish kerak yo'q. Mana shu qo'zi 70 dan kam emas, mayda emas. Telefonda ham bor narsa ko'rinadi. Demak, bunday qilamiz. O'zlaringga aloqaga chiqishsa, bir qator Ha, bo'ybaslarni bo'ybasi o'lchab bo'lsa, hammasini o'lchab berilaveradi o'zlariga. Ko'rsatib berilaveradi. Gap yo'q. Bo'ybaslarni o'lchab bir qator ko'rsatib berilaveradi. Xudo xohlasa, 70 dan kam emas deyishyapti. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Eng asosiysi kulminatsion nuqtasi bularning narxida. Narxi ham Qiziqadigani yengil. narxi. Narxi ham yengil. Nechi pul qo'yib yuboramiz? Narxini baland qo'ymaymiz, keling. Bismillahir rohmanir rohim. Bismillah. Xudo xohlasa, mana 15 bosh qo'chqor. Hop. Hammasini olishsin. Qanaqa уровень da ko'rib olaman desa, qilib beraveramiz. Telegram orqali telefon qilishaveradi. Hop. Buni to'rt partiya qo'yamiz bor. Kino ishlab berishimiz shart emas hali. Ye, bo'lmasa. Yengil yengil qilamiz. Narxi ham yo'lida. Narxi to'g'ri kelsa, ma'qul kelsa, telefon qilishadi, Xudo xohlasa, barakasini beramiz. Inshaalloh. Mana uni 15 boshli bir jerda tortaman degan odamga hali bunaqa narxda o'zim qo'yganman. Birinchi kanalimizga chiqdim. Xudo xohlasa, yengil yengil qo'yib, mana shu yerda hali qilamiz, savdo sotiq qilamiz deb 29 dan bo'lsa, hammasini доставка sini Samarqandgacha qilib beraman. Vodiyga bo'lsa, yana chiroyli qilib kamini Yana qilib chiroyli qilib beraman. beraverasiz. Xudo xohlasa. Joningiz omon bo'lsin. Magazin emas, bu aytilgan narxga qo'ymaymiz. Kamini Kamini ham qilib beramiz. beramiz. Ana Xudo shunday. xohlasa, qo'zi 32 lik qo'zi. Bugun bonus bo'ladi. Xudo xohlasa, obunachilar o'sha Ozodbek shu boladan chiqaring degan qilib narxlarni qo'yib beraman. Gap yo'q. Joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, akalar, ukalar, Xudo xohlasa, mana. Kanalimiz rivoji uchun qo'y qo'chqorlarimizni yengil-yengil narxda qo'yib yuboryapmiz, xudo xohlasa. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Bizni kanalda xudo xohlasa nima desa bo'ladi? Har bir kanalimizni o'z prinsipi, o'z yumushi, o'z yurishi bo'ladi. Bizni kanalda dangal savdo, dangal aytamiz. Kino ishlamaymiz, xudo xohlasa. Bo'ldi. Xudo xohlasa buni ming aylantirib o'rgansin, bir marta ko'rishdimi, narxi qiziqda. Narxi chiroyli bo'lsa, xudo xohlasa kelishilib sotilaveradi, olinaveradi. Sotilaveradi. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqaveramiz, xudo xohlasa. Keyingi partiyamizga sekin-asta navbatni beraverar ekan. Demak, qadrli obunachilarimiz, kuzatuvchilarimiz, xudo xohlasa ikkinchi partiya qo'ylarimiz ham chiqib kelishdi. Ikkinchi partiyaga o'sha sariqlaridan, olalaridan, qora baxmallardan so'ragan aka ukalarimizga xudo xohlasa hamma turlaridan bor ekan. Bular haqidagi ma'lumotlarni ham sekin-asta do'stimiz o'zlaridan eshitib boraverar ekanmiz. Demak, ikkinchi partiyamizga son nechta chiqdi, jo'ra? 34 bosh. 34 bosh. Bularning hammasi qo'chqormi? Ikkita sovlig'i bor, 32 ta qo'chqor. Ikkita sovliq, 32 ta. Ya, urug'likka qo'shib qo'ygan ekansizlar-da. Ha, endi mana shular o'zini partiyasi bilan kelgan, bo'lmadi-da, shuni o'zini holatida. Mashalloh. Xudo xohlasa, bularni ham narxini bomba qilib, dangal savdo qilib berasiz. Ya, bularni ham narxi yengil. Xudo Yengil. xohlasa qo'y olaman deb niyat turgan aka ukalar buni narxini eshitadi, qo'yni o'zi holatini ko'rib, sizlar bir tortar tortilaveradi, xudo xohlasa. Inshaalloh. Bir tortarda xudo xohlasa olib ketilaveradigan variantlari. Demak, bularning yosh oyligi qanaqa ekan? Bularniki shu 4 oydan o'tgan atrofida. 4 oydan o'tgan atrofidagi qo'y qo'zilarimiz bor ekan, akalarimiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, xudo xohlasa. Bularda yedishtirari sinovdan o'tdimi, do'stim? Xudo xohlasa yebishtilari sinovdan o'tgan. Sinovdan o'tgan. Yana qilib yeb ichib turibdi. Ey, gap yo'q. Xonadonlarga yetib borgandan keyin o'sha garantiyasi bor. Bir hafta sinov olishaveradi borgandan keyin. Bir hafta sinov olishaveradi. Demak, akalarim, ukalarim, xudo xohlasa xonadonlarga yetib borgandan keyin bir hafta garantiya sinovlari mavjud ekan. Xudo xohlasa buni narx navolni ham jo'n chotka qilib yorib Narxi ham berasiz. yengil, xudo xohlasa oldi qochdi gap kerak yo'q. Ozodbek, mana 34 ta qo'y. Hop. Hammasini bir tortar olaman degan aka ukalar bo'lsa, 2,5 dan beramiz. Optimiga 2,5 dan 2,5, beraveramiz. ha. Ozgina xayri ham bor, xayrini qilib beramiz. Gap yo'q. Joningiz omon bo'lsin. Доставка si qaygacha bo'ladi bular? Samarqandgacha qilib beraveramiz. Samarqandgacha qilib beraveramiz. Bo'ybostilari necha chiqayotgan bo'lishi mumkin? Bundoq o'lchab. 65 nari beri. 65 плюс минус i bor. 70 gacha boraveradi. Tushunarli. Demak, akalar, ukalar o'zlariga aloqaga chiqsalaring, yana bir qator ushlab, o'lchab, bo'ybastilarni kelishtirib, chiroyli qilib berishaveradi akalar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Keyingi partiyaga sekin-asta navbatda beraverar ekanmiz, xudo xohlasa. Demak, akalar, ukalar, xudo xohlasa 3-partiyamiz ham mana chiqib kelishdi. Bular haqidagi ma'lumotlarni ham sekin do'stimiz o'zlaridan eshitib boraveramiz. Demak, sonlari nechta chiqdi, jo'ra? Buniki 16 bosh. Hop, 16 bosh. 16 bosh, ha. Hammasi qo'chqormi bular? Hammasi qo'chqor bular. Hammasi qo'chqor variantlari, xudo xohlasa. 16 bosh qo'chqorlarimiz chiqib kelishi. Yosh oylikka qanaqa ekan bular? Bular ham shu 5 oylikka olishaveradi. 5 oylik. Aha. Mashalloh. 5 oylik xudo xohlasa qo'y qo'chqorlarimiz chiqib kelishdi. Yedishtilari olovmi bularni? Bularda hammasiniki zo'r. Hammasiniki zo'r, xudo xohlasa. Bittada videoga tashlab qo'yamiz, kerak Yalab qo'yishyapti, ha? Bugun, ha. Gap yo'q. Yedishtilari zo'r, xudo xohlasa xonadonlarga Talashlarga qo'yyapti. Gap yo'q. Yetib borgandan keyin bir hafta garantiya sinovlari mavjud ekan. Akalar, mana quloqlarini ham qaranglar. Gap yo'q. Xudo xohlasa доставка si qanaqa bo'ladi bularni? Доставка Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradi. Hop. Bularni ham misol narxi qiziq. Qo'ydi ko'rishdi o'zi bir qator. Xo'p, nari partiya bilan bir xil. 2 500 000 so'mdan. 2 million Ha, 500 ming. bir-biriga qo'shib yuborsak ham bo'lardi, qo'shmadik. Sabab birinchidan soni ko'payib ketyapti. Ikkinchidan ular sal pakanaroq, semizroq varianti, bular sal novcharoq, ariqroq varianti. Ariqroq variant. Ha, To'g'ri, kimdirga suyagi kerak bo'lsa, mana uni shunday olishaveradi. Badani kerak bo'lsa, naringa olishaveradi. Gap. Buni ham narxini 2,5 dan xudo xohlasa qilib beraveraman. 2,5 million so'mdan, demak, xudo xohlasa Samarqandgacha доставка xizmatlarimiz mavjud. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar, xudo xohlasa aytgan gaplari уже to'shni aytib qo'ydingiz. Kimgadir suyaklilarni so'rab qoladi-yu. Ha, u o'zini hammasini klienti bor-da. Ha, Kimga gap. qanaqa qo'y kerak, xudo xohlasa bugun ko'ramizda 140 ta qo'y bor, ishi bitadi. Hammasidan bor. Hammasi. Hamma turlardan. Hammasi. Demak, akalar, keyingi partiyaga sekin navbatni beraverar ekanmiz, xudo xohlasa. So'nggi partiyamiz, ha? Ha, So'nggi partiya, yana bir keyingi. partiya bor oxirgi. Ha, oxirgi partiyaga navbatni beraveramiz, Narxi xudo yengil, xohlasa. Narxlar yengil bo'ladi. Akalarim, ukalarim, xudo xohlasa so'nggi partiya xudo xohlasa mana chiqib kelishdi. Bularni ham narx-navolarni chiroyli qilib, чётко qilib o'zlaridan обзор larni eshitib olaveramiz. Sonlari nechta chiqdi? Soni 15 bosh. 15 bosh. Hammasi qo'chqor, xudo xohlasa. Ey, gap yo'q. Hammasi qo'chqor variantlaridan. Yosh oylikka qanaqa ekan bular? Yosh oylikka 3 oylik. Oldiga olishadi. 3 oylik orqasi, 3 oylik oldi. 4 oylikka qarab. Demak, 3 oylik plyus 4 oylikka qarab yurayotgan mana qo'zilarimiz chiqib ketdi. Bo'y bastilari, xudo xohlasa, Bo'y bastilari 60 65. 60 65 bo'ladi, xudo xohlasa. Yana bir qator o'lchab beraverasiz. Buni qo'zini sortiga, sifatiga olishaversin. Misol, u bo'pti, bo'yiga ham kimdir bo'yiga qiziqadi, lekin bu qo'zi narsada. Qo'zi. Hozir metr tashlab 60 tashlasangiz, sort shunaqa bo'ladi. Bir hafta 15 kun vaqt turib, yana bitta metr desangiz, 65 bo'lib qoladi. To'g'ri. Bu 1 santi, 2 santi, ha, aqa baqa narsa bu. Xudo O'sadigan xohlasa, bu bo'yi qo'yavering, bo'yi 80 chiqsa ham yeb ichmasa bir tiyin-da. Bu Bo'lmasa. yesin, ichsin, o'sha bo'ldi. Yeb ichgan Gap. hayvon hech qachon minusga olib ketmaydi. Yedishtilari qanaqa bo'ladi o'zi? Yeb ichtilari zo'r, xudo xohlasa. Qonilari o chiqib turibdi. Ha, mana oxirgi hammasi kallani tiqayapti, yo'q o'tda. Agar hozir oxirda ichida o'ta bo'lsa, buni birortasini oxirdan surib bo'lmaydi bas. Surib bo'lmaydi. Yeb ichdi Gap zo'r. yo'q. Bularda jo'ra bunday narsa, videoni ko'paytirib kino ishlash kerak yo'q. Odamlar o'zi ko'rdi. Yana bir qator, xudo xohlasa, o'zidan video syomka qilib tashlab beraverasiz. Tashlab beraveramiz. Asosiysi narxida. Bular narxi hamma qo'ydi, agar shuni solishtirib ko'rishaversin. 100 ming, 200 ming so'mdan o'zim qo'yayotgan, birovni emas, o'zim qo'yayotgan narximdan tashlab qo'yib beryapman. Shu mana shu kanalga qilsam, biz ham tanilib, qo'ylar sotaylik mana shu kanalda, Inshaalloh. xohlasa. Mana ham 2,5lik qo'zi, lekin 2 million 300 ming so'mdan bo'lsa berdim. 15 ta qo'chqor, sog'liq bo'lig'i yo'q. Ya gap yo'q. Xudo xohlasa 2 million 300 ming so'mdan. Xudo xohlasa, akalar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. 2 million 300 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradigan variantlardan. Laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar, akalar. Bugungi mana shu syomkamizni mana shu arzon joyida yakunlaymiz. Sizlar bilan inshaalloh keyingi syomkalarda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, akalar.